Oycha va kichkina yulduzcha. Bir bor ekan, bir yo'q ekan, osmonning baland-baland joyida oppoq oycha yasharkan. Har kecha u osmonga chiqib, yer yuzini yo'ritarkan. Oychaning eng yaqin do'sti kichkina yulduzcha ekan. U har kecha oychaning yonida porlab turar, ammo ba'zan juda kichkina bo'lgani uchun uni hech kim sezmas ekan. Bir kuni yulduzcha xafa bo'libdi. "Oycha, men juda kichkinaman, hech kim meni ko'rmaydi. Men ham osmonda katta yulduz bo'lishni xohlayman", deb yig'lab yuboribdi. Oycha mehr bilan jilmayibdi. "Yulduzcham, har bir narsa o'z joyida chiroyli. Sen kichkinasan, lekin yuragingda nur ko'p. Kichkina bo'lsang ham kimnidir yo'lini yoritishing mumkin", debdi. Shunda oycha yulduzchaga bir sovg'a beribdi. Mehr nuri. "Bu nurni yuragingda saqla. Har safar kimdir uxlashga yotsa, sen shu nuring bilan uning orzularini yorit." Shundan keyin yulduzcha har kecha osmonda milt-milt qilib, bolajonlarning tushlarini chiroyli qiladigan bo'libdi. U kim uxlayotganini sezsa, sekin nur sochib, "Tinch uxla, kichkintoy, orzularing chiroyli bo'lsin", der ekan. Oycha esa osmonda unga qarab jilmayar, ikkalasi birga tunni yoritar ekanlar. Shunday qilib, har kecha biz osmonga qarasak, oycha bilan yulduzcha bizni kuzatib turishadi. Ular bolalarning shirin tushlari posboni bo'lishgan ekan.